bir rivoyat aytib beraman boyazid bistomiy degan bir ulug' odam o'tgan avliyo bo'lgan deyishadi ollohni do'stlaridan bo'lgan deyishadi o'sha kishi umri davomida qirq besh marta hajni ziyorat qilgan ekan qirq beshinchi marta hajni ziyorat qilgan borganida arofat tog'ini tepasida zikr aytib o'tirsa nafsi qulog'iga shivirlab qolibdi o sendaqasi bu dunyoda yo'q dei qara 45 besh marta haj qilding ming martadan ko'p qur'onni hatm qilding sen ajoyib odamsan sendaqasi yo'q boshqa bu dunyoda bo'lmasa kerak inson farzandi orasida boyazid bistomi nafsiga ki sen meni kibrlanishimni xohlayapsanmi men seni juda bir go'zal jazolayman hozir deb o'sha yerdagi odamlarga ey haloyiq debdi kim istaydi qirq besh marta qilgan hajmni bitta nonga almashtiraman o'sha yerdagilardan bittasi men olaman debdi olib kel nonni debdi olib kelibdi nonni nonni olib itga tashladi keyin bu nafsni bir jazolamasam bo'lmaydi bir tarbiyaga chaqirmasam bo'lmaydi deb uzoq safarga rum taraflarga qarab yo'lga chiqibdi ko'p uzoq yurgandan keyin rumga yetganda bir rohib bilan qarshilashibdi va rohib uni bir shaklda uyida mehmon qiladigan bo'libdi bir ikki kun mehmon bo'lgandan keyin rohib aytibdi seni isming nima ismim boyazid isming ham go'zal ekan o'zing ham go'zal inson ekansan qanday yaxshi bo'lardi agar sen masihni quli bo'lsa eding nafsiga tegib nafsoniyatiga tegibdi og'rinibdi boya chiqib ketaman desa boyagi rohib aytibdi yo'q unday qilma sen qirq kun bu yerda musofir bo'lgin mehmon bo'lgin qirq kundan keyin bir avliyomiz bor bizni avliyomiz keladi bu yerdagi rohiblar bilan suhbat qiladi sen ham o'sha suhbatga bir ishtirok etgin agar suhbat senga ma'qul bo'lsa safimizga qo'shilasan ma'qul bo'lmasa yo'lingda davom etasan bunda bir hikmat bordir deb rozi bo'libdi qirq kundan keyin boyagi rohib kelibdi xonani eshigini taqillatibdi bugun avliyomiz keladigan kun debdi hop boraman desa bunday borolmaysan debdi nega bor A seni bu ahvolda ko'rsa musulmonligingni bilishsa u yerda bilasanmi qancha yuzlab rohiblar bor ular seni joningga e, qasd qilishlari mumkin nima qilishim kerak mana bu kiyimni kiy belingga zudnorni bog'la bo'yningga injilni os a undan keyin boramiz debdi endi boysi nafsini tarbiyalayman deyaptiku bunga ham rozi bo'libdi bir tavbanga tayan chunki nafs bunday narsalarga bunday xo'rliklarga chidolmaydida aslida aytganini qilibdi zunnorni bog'labdi bo'yniga injilni osibdi qo'shilib rohiblarni ichiga kiribdi birozdan keyin boyagi aytgan avliyo kelibdi juda yuksak martabali bir mehmondek uni qarshilashibdi yuqoriga o'tirg'izib qo'yishibdi lekin u nima gapirmas ekan avliyo hech gapirmabdi rohiblar so'rabdi bir ranjitgan joyimizmi bor nega jimsiz buni bir siri bormi desa qanday gapiraman ichinglarda muhammadni ummati bor sallallohu alayhi vasallam hamma hayron qani qaysi o'ldiramiz chopamiz so'yamiz yo'q qilamiz yo'q yo'q ko'rsat ko'rsata ko'rsatolmayman agar unga tegmaymiz o'ldirmaymiz desalaring unda ko'rsataman va'dasini olgandan keyin ey muhammadni ummati o'zingni ko'rsat desa boyaz ha, bir ikki qadam oldinga chiqibdi ilming bormi debdi boyagi avliyo olloh qodir qilgancha olloh bildirgancha bilaman unda sen meni savollarimga javob berdi nima savol ikkisi yo'q bir uchi yo'q ikki to'rti yo'q uch beshi tor yo'q to'rt oltisi yo'q besh yettinchisi yo'q olti sakkizinchisi yo'q yetti to'qqizinchisi yo'q sakkiz o'ninchisi yo'q to'qqiz o'n birinchisi yo'q o'n o'n ikkinchisi yo'q o'n bir o'n uchinchisi yo'q o'n ikki nima boyazit Bistami xotirjam javob beribdi ikkinchisi yo'q bir yagona ollohdir uchinchisi yo'q ikki kecha va kunduzdir to'rtinchisi yo'q uch taloqdir beshinchisi yo'q to'rt tavrot injil zabur va qur'oni karimdir oltinchisi yo'q besh bu besh vaqt namozdir debdi yettinchisi yo'q olti koinotning yaratilishidir ya'ni olti kunda yaratilganidir sakkizinchisi yo'q yetti yetti qat osmondir to'qqizinchisi yo'q sakkiz qiyomat kuni arshni toshiydigan hmm, sakkizta malak E, o'ninchisi yo'q to'qqiz ayolning to'qqiz oylik homilasidir o'n birinchisi yo'q o'n muso payg'ambarni muso alayhissalomni shuayb payg'ambarni qo'lida o'n yil cho'ponlik qilishidir o'n ikkinchisi yo'q o'n bir yusuf alayhissalomni o'n bitta akasi o'n uchinchisi yo'q o'n ikki bu o'n ikki oydir deb javob berdi keyin to'g'ri javob berding tasanno debdi avliyo shu yerda boyis io aytibdi endi meni ham bitta savolim bor javob bersangiz marhamat debdi avliyo jannatni kaliti va eshigida qanday yozuv bor avliyo jim bo'lib qolibdi indamabdi gapirmabdi rohiblar ichida g'olg'ovur boshlanibdi nahotki yutqizib qo'yamiz shuncha odam bir musulmonga yutqazamizmi hazratim nega jimsiz bir muammo bormi bilmaysizmi javobni nima bo'ldi gapirsangiz desa men gapiraman lekin sizlar men gapirgan gapga ishonasizlarmi ular aytibdi ishonamiz albatta siz bizni ulug'imizsiz qanday ishonmaymiz unda eshitinglar jannatni kaliti va eshigida la ilaha illolloh muhammadu rasululloh deb yozilgan degan ekan hammalari o'shanda islomni qabul qilib iymon kalimasini keltirishgan ekan va boyazid bistomiy o'sha yerda rivoyatlarga ko'ra qolib ularga islomni o'rgatib keyin qaytgan